Assalomu alaykum do'stlar. Bu videomizni chiqarishimizdan maqsad biogomus mana teraklarni tagida biogomus yetishtirayotganimizni teraklarga foydasini ko'rsatish. Xo'p, mana bu joylarda tuvalchanglarimiz bor mana. Mana bu joylarda mana bu yoqlarda yo'q. Hali yo'q. Mana bugun 24 mart 2022 yil. Mana o'rtada turibman, bu yoqda chuvalchang bor joy, bu yoqda mana yo'q hali. Mana farqini ko'ramiz, amal qanchalik tez olishini. Mana teraklarimiz. Mana o'ng tomondagilar pakyoz bo'ldi mana. Tomonlardagilar mana hali bak yozgan yo'q, endi kurtaylari chiqdi, bak yozgan yo'q. Jinde bo'lsa ham amalda farqi bor. Yana yozi bilan ham bu barglarni ranglaridan boshqalaridan ham farqlarini ko'rsatib boramiz, xudo xolasa. İnşallah. Yani bunu aldığım videolarda 25. sentyabrda 2021 yılı olgan videomuzu ham qo'yganmiz. Teraklarda amali uzoqroq davom etishiga. 25. sentyabrlarda narigi tomonlarimiz barglari sarg'aygan edi. Bu tomonlarimizniki yam yashil bo'lgan. Bu videoni ham kanalga a'zo bo'lib oldingi videolarimizdan topib ko'rishinglarni tavsiya qilaman. Bu ham bitta biogomusni foydasini ko'rsatish uchun yaxshi video bo'lgan. Mana bu joydagilarimiz. Barchaning ishlariga omad, do'stlar. Kanalimizdan uzoqlashmanglar.